Equinox qidirib yurgan boy akalar uchun, do'stlar, mana mashinamiz 2022-yilda ishlab chiqarilgan, eng fulli 472 millionligidan, do'stlar. Mashinamizni bosib o'tgan masofasi 92 ming ekan, aka. Mashinamiz тонировка ruxsati Bor, bor, a? bor, ruxsati bor. Oladi, minadi, do'stlar. Слепой zona, do'stlar, 360 kamera, бесключевой доступ, do'stlar. Ya'ni обдув, обогрев bor. Olasiz, minasiz, oshiqcha расход i yo'q. Mashinamizda сиденье управление bor, do'stlar. Люки bor, обязательно bilasizlar buni, do'stlar. To'rtta yaxshi balonlar taqilgan. Aka, mashinamiz benzindami? Benzin, aka, gaz qo'yilmagan. Eng qizig'i, mashinamizda, bilasizlar, bularni tablosi ana ikki turboga o'xshagan простой bo'ladi, lekin bunda Premier tablo qo'yilgan, do'stlar. Premier tablo. Aka, mashinamizga qancha so'rayapsiz? Buni, aka, 26 500 dan tushib beramiz, aka. 26 500 ga. Tushib beramiz. Шумка si ham bor ekan, aka. Mers ходовой qilingan, aka. Oladi, minadi, без расход. Tayyor. Nomeringiz? Nomerimiz 90 583 03 30. Hoziroq mana shu videoni, do'stlar, Equinoxni tayyorini minaman degan akalarga jo'natib, kanalga obuna bo'lib, kuzatishda davom etinglar.